Assalomu alaykum. Efirda viloyatimiz ijtimoiy, iqtisodiy, madaniy, ma'rifiy hayotida kuzatilgan eng muhim voqea va hodisalar tafsiloti bilan Diyor yangiliklari axborot dasturi studiyada Dildora O'rinova bugun dasturimizda. Yosh tadbirkorlarimiz hududlarning ijtimoiy, iqtisodiy rivojlanishiga munosib ulush qo'shishmoqda. Sektor rahbarlari aholini kambag'allikdan chiqarish masalasiga alohida e'tibor qaratishyapti. Olotda 150 kishi bilan to'y qilib, karantin qoidalarini buzgan fuqaroga nisbatan tegishli chora ko'rildi. Joylarda hali hanuz noqonuniy valyuta ayirboshlash holatlari qayd etilmoqda. Bugungi yoshlarimiz shijoati, g'ayrati, intellektual salohiyati, yangicha g'oya va tashabbuslari sabab har bir sohada o'zgarishlarga guvoh bo'lish mumkin. Ayniqsa, tadbirkorlik yo'nalishida bu yanada yorqinroq namoyon bo'lyapti. Bunga yetarli sabablar mavjud. Davlatimizning e'tibori natijasida yosh mulkdorlar, tadbirkorlar safi kengayish bilan birga hududlarda ishlab chiqarish ko'lami ortmoqda. Bu bilan aholining bandligi ta'minlanishdan tashqari, ularning farovon yashashi uchun ham mustahkam zamin hozirlanyapti. Navbatdagi lavhamiz mavzusi shu haqda. Barchamizga ma'lumki, pandemiya tufayli e'lon qilingan karantin cheklovlari yumshatilgandan so'ng ishlab chiqarish korxonalarida ham ish jarayonlari yanada jadallashdi. Buxoro viloyatidagi shishani qayta ishlash va fasad shishalarini tayyorlash zavodida ham jarayonlar qizg'in davom etayotganini ko'rish mumkin. Ma'lumot o'rnida ta'kidlash lozimki, loyiha tashabbuskori tadbirkor Ne'matjon Sultonov tomonidan faoliyati yo'lga qo'yilgan korxona 1 yil davomida ishlab chiqarish quvvati, mahsulotlarning sifatliligi bilan ichki hamda tashqi bozorda salmoq o'rinlarni qo'lga kiritib kelmoqda. Ish faoliyatimizni 2019-yil oktyabr oyida viloyat hokimi qarori bilan nol qimmatda bo'yishtirgan binoda boshladik. Ushbu loyihamiz 1 million 100 AQSh dollarini tashkil etib, ushbu loyihadan 250 million AQSh dollari yoshlar kelajagimiz jamg'armasidan kredit asosida qabul qilganmiz. Ish faoliyatimizni asosiy turi shishalarni qayta ishlash, ya'ni bu tashqi fasad va vitrajlarni tayyorlash va qurilish materiallarini qayta ishlashini amalga oshiramiz. Xo'sh, biz ish faoliyatimiz boshlagan vaqtimiz 2019 oktyabr oyida 20 ta ish kuchi bilan boshladik va mart oyiga kelib 3 kishini tashkil qildi. Mana bu karantin choralari yengillashtirilgandan so'ng hozirda ishchilarimiz albatta sog'liqlari bizlar uchun birinchi o'rinda turadi. Ularni pandemiya nimalarga amal qilgan holatda dezinfeksiya va tana haroratlarini tekshirib, ish faoliyatini boshlashadi har kuni ertalabdan. Albatta, pandemiya sharoitida korxonada ish jarayoni biroz sustlashgani rost, biroq tadbirkor va korxona ishchilariga bu tanaffus ta'sir ko'rsatmadi, balki karantin cheklovlari yumshagach, qoidalarga rioya qilgan holda ishlab chiqarish tez sur'atlarda olib borilmoqda. Bugungi kunda keng ko'lamli qurilish bunyodkorlik ishlari davom etayotgan paytda korxona ishlab chiqarayotgan mahsulotga bo'lgan talab ham yuqori va biz o'z xaridorlarimizga sifatli mahsulotlarni yetkazib berishga harakat qilyapmiz, deydi korxona mas'ul xodimi. Hozirgi kunda korxonamizda 52 ta ishchi bor. Yaqinda yangi texnologiyalar olib kirish maqsadida niyatimiz bor. Yangi texnologiya olib kirganimizdan so'ng albatta 2 barobarga, ya'ni 70-80 kishiga yetkazish niyatimiz bor. Hozirgi mahalliy tadbirkorlarimizga, mahalliy mijozlarimizga va quruvchilarimizga sifatli mahsulot yetkazib berish uchun yanada jadal suratda ishlarimizni olib bormoqdamiz. Hozirgi kunda Qozog'iston bilan shartnoma imzoladik va kelajakda yaxshi sifatli mahsulotlar yetkazib berish niyatimiz bor. Tadbirkorlik bu albatta jamiyatning iqtisodiyotini barqaror ushlab turishda ham muhim o'rin tutadi. Ishlab chiqarish jarayonini rivojlantirish, bu yangi ish o'rinlarini yaratish, aholining bandligini ta'minlashga hissa qo'shadi. Pandemiya sharoitida esa albatta davlatimiz rahbari ta'kidlagandek, karantin normalariga amal qilib ishimizni davom ettirishimiz kerak. Yoshlar kelajagimiz jamg'armasi tomonidan ajratilgan kredit mablag'lari hamda o'z mablag'lari hisobiga tadbirkor Sanjarbek Ziyadullayev tomonidan faoliyati yo'lga qo'yilgan mana bu tikuvchilik korxonasi ham ish ayni paytda qizg'in davom etmoqda. Mana ko'rib turganingizdek, korxonamizda karantin choralari yumshagandan keyin korxonamizda ish faoliyati yanada jadallashdi. Ishlab chiqarish faoliyatimiz kuchaydi, ko'paydi. Korxonamiz haqida gapiradigan bo'lsam, bizda 2020-yil 1-iyun kuni ish faoliyatini boshladik. 20 kishi bilan boshlagandik. Hozirda esa 70 kishidan ortiq yoshlar va ayollar, yosh qizlar
ish faoliyatini yuritmoqda. Sog'ligimiz o'zimiz uchun muhim. Ishni lekin to'xtatmasdan karantin choralariga amal qilgan holatda ishimizni davom ettiryapmiz. Hozirgi kunda bizga pandemiya sababli kombinzon ishlab chiqarilmiz. Kelajakda, xudo xohlasa, birinchi qavatda ipdan mato ishlab chiqarib, keyin yuqorida oxirgacha tayyor mahsulot chiqarish niyatda biz. Trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarmoqchimiz. Yana kechki smenani yo'lga qo'ymoqchimiz. Biz karantindan oldin xorij davlatlariga eksport mahsulotlarini yuborayotgan edik. Ayollar kiyimini. Xudo xohlasa kelajakda niyatlarimiz juda ham katta. Hozirda tikuvchilik korxonasida 70 nafar xotin-qiz ish bilan band. O'z ishiga zavq qo'shoq bilan kirishgan opa-singillarimiz ro'zg'orlariga baraka olib kirayotgan kasblarini davom ettirayotganlardan xursand. Sharoitimiz juda yaxshi. Ertalab 8dan 5 gacha ishimiz, obetini o'zlari beradilar, obetimiz bor. Shu yerda ishlagan, men o'z hissamni shu karantin vaqtida xalqimizga o'z hissamni qo'shganimdan juda minnatdorman. O'z vaqtida maoshimiz beriladi, ro'zg'orimizga qo'shiladi. Albatta, uyda o'tirgandan ko'ra ishlab o'z hissamizni qo'shganimizdan juda xursandmiz. Inson irodasi, uning shijoati har qanday qiyinchiliklarni yengib o'tishi shubhasiz. Bugun xalqimiz ham aynan shu fazilatlarni hamroh etib, pandemiya sharoitida faollik bilan olg'a intilmoqda. Bu esa albatta kelgusida o'zining ijobiy natijalarini namoyon etadi. Jondor tumanida istiqomat qilib kelayotgan temir daftarga kiritilgan bugungi murakkab vaziyatda moddiy va ijtimoiy qiyin ahvolga tushib qolgan oilalardagi muammolarni bartaraf etish maqsadida sektorlar kesimida qator vazifalar amalga oshirib kelinmoqda. Jumladan, saxovatpesha tadbirkorlarning sa'y-harakatlari va moddiy ko'magi bilan ularga qoramol olib berilib, shu orqali mazkur oilalarning kambag'allikdan chiqarishga erishilmoqda. Navbatdagi lavhamiz mavzusi shu haqida. Jondor tumani ichki ishlar bo'limiga qarashli 3-sektor mas'ullari tomonidan ham aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga qaratilgan qator tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan, pandemiya va karantin sharoitida ehtiyojmand aholiga har tomonlama ko'maklashish maqsadida aniq kundalik rejalar asosida har bir oila kesimida moddiy yordamlar ko'rsatilyapti. Bunday mexanizm ehtiyojmandlarga ko'rsatilayotgan ko'mak to'liq o'z vaqtida manzilga yetib borishiga ham xizmat qilmoqda. Kuni kecha mazkur sektor mas'ullari yana bir guruh ehtiyojmand xonadon holidan xabar oldilar. Qarol mahalla fuqarolar yig'ini Xorsafet qishlog'ida yashovchi Diloron Boltayeva hamda Eronshoh mahalla fuqarolar yig'ini Eronshoh qishlog'ida yashovchi boquvchisini yo'qotgan ayol Malika Behbudovaning xonadoniga bir bosh qoramol berildi. Pandemiya sharoitida vaqtinchalik daromaddan ajralgan Qorovul mahalla fuqarolar yig'ini Manqit qishlog'ida yashovchi Hamidullo Narziyev va Po'lat Sobirovlarga bir boshdan qo'y hamda Qaroli qishloq fuqarolar yig'ini Xorsafet qishlog'ining fuqarolari Zibin Sosayidova, Sunnat Komilov, Guldiyor Ibragimova hamda Umidaxon Niyozova xonadonlariga to'r boshdan quyon yetkazildi. Ko'rsatilgan g'amxo'rlik uchun barcha xonadon egalari birdek xursand bo'lishdi. Davlatimiz rahbari sektor mas'ullari hamda homiylarga minnatdorchilik bildirdilar. Bundan tashqari sektor hududiga qarashli aholiga gaz balonlarini o'z vaqtida yetkazilishi mas'ullar tomonidan doimiy nazoratga olingan. Shu kuni Jondor tuman gaz ta'minoti bo'limi tomonidan Xorsafet qishlog'ining 93 xonadonidagi gaz balonlari almashtirildi. Umuman olganda 3-sektorda borayotgan tizimli tadbirlar avvalo xalqimizni rozi qilishga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. O'zbekiston Respublikasining tegishli qonunlari asosida o'simliklar karantini obyektlari bilan zararlangan karantin ostidagi mahsulotni tegishli hujjatlar mavjud bo'lmaganda olib qo'yish, qaytarib yuborish va yo'q qilish tartibi alohida belgilab qo'yilgan. Tabiiyki, bu jarayon yer egalari va tadbirkorlarning katta miqdorda zarar ko'rishiga olib keladi. Shu bois qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yurtimizga olib kirish, olib chiqish, tranzit tarzida olib o'tish, ishlab chiqarish, tayyorlash, saqlash, tashish, qayta ishlash va sotish ishlari bilan shug'ullanuvchilarga fumigatsiya tadbirlarining ahamiyati keng tushuntirilmoqda.
Qishloq xo'jaligi O'zbekiston iqtisodiyotining muhim tarmog'i hisoblanadi. Bu tarmoq mamlakat aholisining oziq-ovqat mahsulotlariga qayta ishlash sanoati tarmoqlarining esa xom ashyoga bo'lgan talabini qondiradi. Oziq-ovqat mahsulotlarining 90% ga yaqini agrar tarmoqda tayyorlanadi. Qishloq xo'jaligi respublikamizning iste'mol bozoriga oziq-ovqat mahsulotlari va qayta ishlash sanoatiga xom ashyo yetkazib berish bilan birga qishloq xo'jaligi, mashinasozligi, kimyo sanoati kabi bir qator tarmoqlar mahsulotlari uchun kafolatli bozor bo'lib ham hisoblanadi. Qishloq xo'jalik ekinlaridan mo'l hosil olish va yetishtirilgan hosilni saqlab qolishdagi asosiy omillardan biri zararkunanda, kasallik va begona o'tlardan himoya qilishdir. Insoniyat birgina zararkunandalar tufayli har yili 203.7 million tonna don, 228.4 million tonna qand lavlagi, 23.8 million tonna kartoshka, 23.4 million tonna sabzavot, 11.3 million tonna meva hosilini yo'qotadi. Qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirishda yuqori va sifatli hosil olishning asosiy omillaridan biri o'simliklarni zararkunanda, kasallik va begona o'tlardan himoya qilishdir. Buning uchun qishloq xo'jaligi korxonalarida o'simliklarni himoya qilish tadbirlarini to'g'ri va rejali tashkil etish va boshqarish lozim. Hasharotlar tomonidan zararlangan va ifloslangan ozuqa mahsulotlari inson va uy hayvonlari ham organizmiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Qishloq xo'jaligidagi barcha zararkunandalar, kasallik va begona o'tlarning hayoti albatta biror bir o'simlik bilan mahkam bog'langan bo'ladi. Shuning uchun ham ko'chat va payvand materiallari qishloq xo'jalik mahsulotlari bir joydan ikkinchi joyga olib borilganda, ularga ilashib zararkunandalar, kasalliklar va begona o'tlar ham tarqalishi mumkin. Ushbu jihatlar ayniqsa eksportga yo'naltiriladigan mahsulotlarning sifat ko'rsatkichlariga jiddiy ta'sir ko'rsatishi bor gap. Yuqoridagilardan kelib chiqib, karantin nazoratidagi mahsulotlarni zararsizlantirish, ya'ni fumigatsiya, degazatsiya, refrijeratsiya qilish borasida Buxoro viloyatida ham muhim chora-tadbirlar amalga oshirilyapti. O'simliklar karantini to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga muvofiq o'simliklar karantini obyektlarini va boshqa zararli organizmlarni da ularni kimyoviy vositalarning gazlari bilan zararsizlantirish yuzasidan barcha ekin maydonlari, ayniqsa bog' va tokzorlarda o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi Buxoro viloyati hududiy inspeksiyasi tomonidan muhim agrotexnik vositalar o'z vaqtida bajarilyapti. Vobkent tibbiyot birlashmasida karantin nazoratlari olib borib, 400 daraxtni o'rganib chiqqanimizda ularda archa unsimon qurti aniqlandi va unga qarshi kurash choralarini olib borish maqsadida ana otryadni tashkil qilib, kimyoviy ishlovni karbofos bilan har bir metr kvadrat yuzasini namiqtirish chiqish maqsadida ishlov berish maqsadida mana bu yerga ishni boshlab yubordik. Archa va unsimon qurti o'zi mart aprel oylarida tuxum qo'yishni boshlaydi va may iyun oylarida har bittasi 280 tadan tuxum qo'yib boradi. Uning kattaligi 2-3 millimetr bo'lib asosan bitta avlod beradi. Bundan tashqari archada archa unsimon qurtidan tashqari antraknoz kasalligi, oidiyim kasalliklari mavjud bo'lib, ularga ham mana bu olib borayotgan tadbirlarimiz katta foyda qiladi. Bundan tashqari bu yerda uzum, meva, olma kabi mevalar mavjud bo'lib, ularda ham mana shu antraknoz kasalligi, bakterial rak, qora rak, bakterial kuydirgi, kalmaras kasalliklari mavjud bo'lib, ularga ham ana duplet preparati bilan va mis kuparosi bilan ishlov berish chora tadbirlari amalga oshiriladi. Bu ishlarni vegetatsiya davrida bir marta o'tsak, keyin qishki tadbirlarni ham olib borgan vaqtga yana bir marta, keyin bahorgi tadbirlar davrida bir marta olib borsak, shu bilan yil davomida bunaqa zararkunanda kasalliklarni to'liq oldi olingan bo'ladi. O'simliklar karantini davlat inspeksiyalarining vakolatlariga muvofiq xorijiy mamlakatlardan keladigan karantin ostidagi mahsulotni sog'lomlashtirish va zararsizlantirish, shuningdek transport vositalarini zararsizlantirish ustidan nazoratni amalga oshirish qanday natijalar berishi yer egalariga, shu qatorda tadbirkorlik subyektlariga keng tushuntirilmoqda. Sohaga doir qonunning 20-moddasiga asoslanib, karantin ostidagi mahsulotning qismlarini va namunalarini olgan holda ular zararlanganligi yoki zararlanmaganligi, ularda o'simliklar karantini obyektlari mavjudligini yoki mavjud emasligini aniqlash maqsadida sayyor laboratoriya ham bu yo'nalishda yuksak ahamiyat kasb etmoqda. Sayyor laboratoriyalar O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasiga qarashli o'simliklar karantini davlat inspeksiyasida tashkil qilindi. Bu sayyor laboratoriyalarning asosiy maqsadi shuki, joylarda borib
o'simliklarda uchraydigan turli xil zarar kunandalarni, turli xil kasalliklarni joyida aniqlab, ularga qarshi kurash choralari bo'yicha inspektorlarga kerakli tavsiyalarni berishdan iborat. O'simliklar karantiniga doir tadbirlarning maqsadi o'simliklar karantini obyektlarining xorij mamlakatlaridan, shuningdek, O'zbekiston Respublikasining o'simliklar karantini obyektlari tarqalgan hududidan O'zbekiston Respublikasining o'simliklar karantini obyektlaridan xoli bo'lgan hududlarga kirib kelishi natijasida zarar yetkazilishi xavfining oldini olish, uni cheklash va bartaraf etishdan iboratligi xususida keng aholini xabardor qilish ham asosiy vazifalardan sanaladi. O'simliklar mahsulotini yetishtiradigan, tayyorlaydigan, g'amlaydigan, qayta ishlaydigan hamda realizatsiya qiladigan korxonalar va tashkilotlarning hududlari va binolarda, qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlarda va o'rmon fondi yerlarda, yuridik va jismoniy shaxslarning yer uchastkalarida, shuningdek, qishloq xo'jaligi maqsadlarida foydalanilmaydigan yerlarda hamda davlatning chegara oldi hududlarida tadbirlari reja asosida olib borilyapti. Bugun zamonaviy yondashuv asosida ishlab chiqarishni yo'lga qo'yaman. O'z mahsulotimni xorijga eksport qilaman yoki chetdan sifatli xom ashyoni olib kelib daromadlar orttiraman degan tadbirkorlar uchun keng imkoniyatlar yaratilgan, ammo hali hanuz eskicha qarashlar girdobida qolib ketgan bojxonachilarni chuchurib noqonuniy foyda ko'rish ilinjida yurganlar ham oramizda yo'q emas. Kuni kecha mana shunday qo'shtirnoq ichidagi uddaburon faoliyatiga chek qo'yildi. Mamlakatimizda tadbirkorlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ayniqsa ularga keng bojxona imtiyozlarining berilganiga qaramay qing'ir yo'llar bilan daromad orttirishni ko'zlovchilar ham ushlab turibdi. Bojxona xodimlarining hushyorligi va sa'y harakati tufayli bu kabi qo'shtirnoq ishidagi tadbirkorlar o'z ishining uddasidan chiqa olmaydi. Buxoro viloyati bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bo'limi xodimlari Xo'ja Davlat temiryo'l chegara bojxona posti orqali qo'shni mamlakatdan kirib kelgan temiryo'l vagonlarini belgilangan tartibda inspeksion ko'rik majmuasi yordamida bojxona nazorati attan o'tkazishdi. Natijada temir yo'l vagonlari orasida yurtimizda yashovchi fuqaro nomiga olib kelingan yuklar orasida bojxona yuk kuzatuv hujjatlarida ko'rsatilmagan umumiy qiymati 48 million so'mlik mebel jihozlari hamda har xil turdagi maishiy texnika vositalari borligi aniqlandi. Hozirda mazkur holat yuzasidan bojxona organlari tomonidan surishtiruv harakatlari davom ettirilmoqda. Dasturimiz davom etadi. Inson hamisha ezgu orzu-havaslarga talpinib, yaxshi niyatlar og'ushida yashaydi. Ayniqsa o'zbek xalqi bolajon bo'lgani sabab farzandlarining barcha qatori baxtli bo'lish uchun borini ayamaydi. Shak shubhasiz azaliy qadriyatlarimizdan biri sanalgan to'y marosimlarini o'tkazish uchun uzoq yillar mehnat qilib mol-u dunyo jamg'aradi. O'g'li yoki qizining xohishidan kelib chiqib borini to'kib sochadi. Ming shukrki bugun ixcham to'yni o'tkazish yoshlarimizning ertangi farovon kunlari uchun asos vazifasini o'tashini asta-sekin tushunib yetyapmiz. Ayniqsa bir yomonning bir yaxshisi bor deganlardek dunyo miqyosida keng tarqalgan xavfli virus xalqimizni ortiqcha chiqimlarsiz karantin qoidalarga mos holda to'y o'tkazishga o'rgatdi. Biroq ayrimlar hanuzgacha masalaning tub mohiyatini anglab yetishmayapti. Navbatdagi lavhamiz mavzusi shu haqda. Xalqimizning asriy qadriyatlariga hurmat va aholi ehtiyojlari inobatga olingan holda Respublika maxsus komissiyasining qaroriga ko'ra karantin choralarining yumshatilishi munosabati bilan to'y marosimlariga ruxsat etildi. Bunda mehmonlar soni 30 nafar kishidan oshmasligi va marosimlar xonadonlarda o'tkazilishi qat'iy belgilab berildi. Biroq joylarda bu me'yor talablari qo'pol ravishda buzilayotgani kuzatilmoqda. Jumladan Buxoro viloyatining Olot tumani ichki ishlar bo'limi huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'limi inspektorlari tomonidan o'rganishlar jarayonida Olot tumani Xidriyli qishlog'ida yashovchi fuqaro o'z xonadonida qizining nikoh to'yini 150 nafar kishi ishtirokida o'tkazayotgan aniqlandi. Bu bilan fuqaro amaldagi karantin talablarini buzib, inson uchun xavfli bo'lgan kasallikning aholi orasida tarqalishiga sharoit yaratib bergan deb topildi. Ertalab ushbu fuqarodan tilxat olingandi, kechqurun to'y bo'layotganlik sababli borib tekshirganimizda to'yxonada 150 kishidan ortiq fuqaro bo'lganlik sababli ma'muriy bayonnoma tuzildi. Huquqbuzar fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasining aholining sanitariya epidemiologik osoyishtaligi to'g'risidagi qonunning 39-moddasi hamda O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-moddasi 2-qismiga asosan bayonnoma rasmiylashtirilib, unga shu modda bilan bazaviy hisoblash miqdorining 20 baravari, ya'ni 4 million 460 ming so'm jarima jazosi tayinlandi. Shu karantin vaqtida to'y marosimlari 32dan oshmasin deb aytilgandi. Men bu karantin qoidasini qaytib buzmayman, so'z beraman. Karantin qoidalariga rioya qilaman.
fuqarolarimga maslahatim, qoidalarni buzmanglar. Inson yaxshi niyatlar bilan to'y boshlaydi, biroq orzu-havaslarimiz bugungi vaziyat taqozo etgan talablarni buzish uchun asos bo'la olmaydi. Ayniqsa bu insonlar sog'ligi va hayoti bilan bog'liq bo'lsa. Qabul qilinayotgan qonun, farmon va qonun ostida har qanday hujjatning hayotiyligi uning ijrosi bilan albatta aholiga valyuta ayirboshlashda qulaylik yaratish maqsadida 2017-yil 2-sentyabrda valyuta siyosatini liberallashtirish bo'yicha birinchi navbatdagi chora-tadbirlar to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmoni qabul qilingan edi. Mazkur farmon bilan xalqaro valyuta operatsiyalarini amalga oshirish uchun keng imkoniyatlar yaratib berildi, ammo hali ham qonunga xilof tarzda valyuta ayirboshlash bilan shug'ullanayotgan fuqarolarimiz uchrab turibdi. Bugungi kunda banklarda valyuta ayirboshlash shoxobchalarida bemalol xorij valyutasini so'mga ayirboshlash imkoni bo'lsa-da, yashirin tarzda valyuta savdosini yo'lga qo'yib daromad topishga urinayotganlar qonunga panja orasidan qarab o'z maqsadlariga erisha olmasligi aniq. Departamentning Romitan tuman bo'limi va Davlat xavfsizlik xizmati tuman bo'limi tezkor xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbirda bu yana bir bor o'z isbotini topdi. Shartli ismi Bahodir Maqsudov bo'lgan fuqaro o'z ishlab kelayotgan Vobkin tumanidagi temir mahsulotlari bilan savdo qiluvchi bozorda xaridorga har bir AQSh dollarini 10220 so'mdan jami 3000 AQSh dollarini 30 million 660 ming so'mga almashtirishga kelishdi. Dollar furush shartli xaridordan 3000 AQSh dollarini sotib olib, foydani o'ziniki qilishga ulgurmay turib, huquqni muhofaza qiluvchi idoralar xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Qarangki, shu kunning o'zida yana bir qonunbuzarlik holati aniqlandi. Tumandagi Narzi Temur Trans mas'uliyat cheklangan jamiyati yog'och savdo kompleksida ishlovchi fuqaro Saidov ham shartli xaridor bilan savdolashib, 3000 AQSh dollarining har birini 10240 so'mdan jami 30 million 720 ming so'mga ayirboshlayotgan paytda daliliy ashyo bilan qonun to'riga tushib qoldi. Har ikkala holat yuzasidan qonunbuzar larga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 177-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Dasturlarimizni kuzatib boring, o'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, salomat bo'ling.